Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari va bizni kuzatib boruvchi qadrdonlar, joningizlar sog'mi, omonmisizlar? Xo'p, bugun sizlarga yangiliklar bor. Shu yangiliklarni bir qator tanishtirib o'tib ketmoqchiman va 7-6 kishilik metablogimiz ham kelgan, Teyga firmaning original metablogi. Shuni ham to'liqroq ma'lumotini berib, sizlarga tanishtirib o'tib ketmoqchiman. Faqatgina sizlar har doimgidek bittadan like bosib, bittadan podpiska tugmasini bosib qo'ysalaring, xudo xolasa biz qo'yib borayotgan yangiliklarni birinchilardan bo'lib kuzatishga xo'p imkon yaratgan bo'lasizlar. Keyin ko'p videolarimda aytib kelyapman, akalar, hozir fevral oyi, juda ham metabloylarda tushgan paytda kimdagi metabloy xarid qilmoqchi bo'lsa, hozir xarid qilsa juda ham yutadi, chunki narxlaridan 500 ming, 600 ming so'm darajasi bir qalgan metabloylardan 1 million so'mdan narxlari tushib, juda ham arzonlagan paytda endi metabloylarda narxlari mart oyiga o'tish sari ko'tarilishni boshlaydi. Shuni hisobiga akalar, sizlarga bitta video qilib bermoqchiman. Shu bizdanmi yoki boshqa yoqdanmi qattan qanaqa metaboloy olishlaringdan qat'iy nazar, borib metaboloy xarid qiladigan joyi, chunki mart oyiga o'tgandan keyin metaboloylar narxlari ko'tarilishni boshlaydi. Shuni hisobiga hozir arzonroq xarid qilib olishinglar mumkin. O'tgan yili bu texa metabologimizni narxi 4 million 800 5 milliongacha sotilgan akalar, hozir fevral oyigacha ko'rdilaring 4 million 3 million 800 ming so'mdan ham sotildi. Hozir narxlari sal ko'tarilishni boshladi. Shuni hisobiga ko'tarilgan narxlarni bir qator sizlarga tanishtirib o'tib ketmoqchiman. Xo'p, bu men sizlarga har doim Teyga firmaning original metablogini tavsiya qilaman, chunki original narsa olsalaring 100 ming 200 ming so'm qimmat olishlaring mumkin. Faqatgina sizlar 1 yil emas 5 yil 6 yil metabloyni maza qilib ishlatasizlar kelib, o'shaning uchun ham originalini xarid qilsalaring o'zlaring uchun ham juda ham yaxshi. Bo'lmasa videoni boshladik. Qaranglar akalar, sizlarga tanishtirib o'tib ketmoqchiman metablogim. Xo'p, 7-6 kishilik 170 motorlik Teyga firmaning original metablogi bo'ladi. Sifatlari Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Har doimgidek original metabloylarda baklariga o'yib yozilgan bo'ladi. Baklari 3 litrli yoqilg'i turi benzin. Xo'p, rasxodlari soatiga 500-600 gramdan yer hayda va persep tortib nagruzka holida rasxod qiladi. O'zini tixot holatda 300-400 gramdan rasxod qilib beradi. Xo'p, yurishlari zavodnoy orqali, zavodnoyda yarimta tortilayinib metabologimiz o't oladi. Xo'p, balonlari katta 400-10 balonlarda bo'ladi. Vozduqlari maslinli bo'ladi akalar. Motorni zavod qilib bo'lgandan keyin skorsga urib oldiga harakatlantirish uchun mana bu yerda skorslari, oldiga ikkita skorslari bo'ladi, orqaga bitta zadnik xotlari bo'ladi akalar. Oldiga yurish uchun splenini bosasizlar va skorsga urib oldiga ikkita skorslari mana bu yerda ko'rsatib qo'yilgan. 1-2 skorslari bor, oldiga 2 ta skors. Agar bu skorsni xalasdo qilib o'rtaga qo'yib, splenerni bosib, buni bosadigan bo'lsalar, metabloyimiz orqa tarafga harakatlanadi. Shu tomondan ham juda ham qulay qilib ishlangan. Keyin bu metabloyimizni o'zini tormizlarigacha bor, ko'p obunachilarimiz va o'zlaringiz ham ukam shu persep qilyapsizmi, bunda tormiz bo'lmasa qanday qilib to'xtaymiz deganlar uchun bugun xudo xolasa maxsus video qilib chiqaraman. Metabloyimizni tormizlarini persepga ulab sinab sizlarga ko'rsatib beraman. U videoni birinchilardan bo'lib kuzatmoqchi bo'lsalar, podpiska tugmasini bitta bosib, bitta like bosib qo'ysalar, video chiqishi bilan sizlarga video yetib boradi. Xo'p, rollarini xohlagan telegrupga qilib tevaga pastga ishlatishinglar mumkin. Qolgan joylarini maksimal darajada bilasizlar. Korovkalar katta korovkalardan bo'ladi, orqada qishloq xo'jaliklarigacha bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Ukam narxi necha pulga ko'tarildi deganlar uchun narxi 4 million so'mda ekanlar, 4 million 200 ming so'mdan bo'lib qoldi narxlari. Shuni hisobiga videoni boshida aytib o'tdim, prosta sizlar uchun ma'lumot. Biz ham sizlar tomondamiz, sizlar ham arzonroq xarid qilsalaring, shtob yana yilga yoki boshqa paytda yana metaboloy xarid qilish uchun yana o'zimizga kelib arzonroq narxda olishlaring uchun sharoit yaratmoqchimiz. Shuni hisobiga narxlari arzonligida akalar, olinglar va yana olinglar, narxlari hozir juda ham tushgan paytda deb eslatib o'tib ketilyapti. Bizdan emas, boshqa yoqdan metaboloy olsalaring ham hozir fevral oyi juda ham arzon olasizlar. Mart oyiga o'tishi bilan metaboloylarni narxlari juda ham yaxshigina ko'tarilib beradi. Videoni boshida aytib o'tganimdek 4 million 800 5 milliongacha o'tgan yili sotilgan. Xudo xolasa bu yil eng ko'tarilgan narxi 4 million 200 ming. Agar mart oyiga o'tsa, yana ham ko'tarilishi mumkin. Shuning uchun tezroq xarid qilib olsalaring yaxshi. Aytib o'tganimdek, Teyga firmaning original metablogi 4 million 200 ming so'm bo'lib qoldi. Shuni ham bitta hisobga olib qo'yasizlar. Prostoy bo'ladigan bo'lsa 3 million 700 ming so'mda. Xo'p, bu metablogilarni xohlasangiz yashil holatida olishinglar mumkin. Bizda po'g'opga
Holda xohlasalaring yig'ilgan holda olishinglar mumkin. Pichoqlarni ikki xil turda olishinglar mumkin. Xohlasalaring qizil pichoqdan, xohlasalaring qora pichoqdan olishinglar mumkin. Bu ham sizlarning o'zlaring uchun tanlov akala, bemalol tanlab olishinglar mumkin. Undan tashqari boshqa 9-6 kuchi, 7-6 kuchi, 15-6 kuchi va salarishni metalboylarda ham xarid qilmoqchi bo'lsalaring ham bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilib kelib metalboylarda optim narxlarda xarid qilishinglar mumkin. Ondan tashqari 15-16 kishilik metalloylarni oldida ham dopalnительный g'ildiragi borlarni ham olishlar mumkin. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yinglar. Xudo xolasi videoni boshida aytib o'tganimdek, metallogimizni to'rimizni ko'rishni xohlaganlar, o'sha bittadan like bosib, bittadan podpiska tugmasini bosib qo'ysalar, xudo xolasi 1 soat, yarim soatda ichida video qo'yaman. Metallogni o'zim aravada ular to'rimizlarini sizlarga tekshirib beraman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin, qadrdonlar.